Xalq ta'limi vazirligi jamoat faoli Qobil Do'stovni sudga berdi. Har qanday huquqiy demokratik davlatda o'zaro nizolar sudlarda hal qilinadi. U yoki bu shaxsning maqomidan qat'iy nazar, biri-biri bilan sudlashuvi masalaning ko'cha qonun qoidalari asosida zo'ravonlik bilan hal qilinishidan ko'ra ming chandon yaxshiroq. Har holda muammo haqida gapirganlarning popugini ko'cha uslubida hal qilishga uringan ayrim rahbarlarni ham ko'ryapmiz. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatovni demokrat har qanday tanqidga toqatli amaldor, novator va islohotlardan cho'chimaydigan rahbar sifatida ko'pchilik hurmat qiladi. Shundanmi u boshqarayotgan xalq ta'lim tizimining tanqidchilari ham juda ko'p va o'z navbatida bu tizimda ham muammolar bir talay. Ijtimoiy tarmoqlardagi faol chiqishlari bilan tanilgan Qobil Do'stov joriy yilning 24-iyun kuni o'z sahifasi orqali xalq ta'limi tizimini qattiq tanqid qiladi. U o'z chiqishida sohaning, xususan attestatsiya tizimining korrupsiyaga botganligi, maktablardagi sharoitlarning pastligi, o'qituvchilar sharoitining yomonligi va umuman tizimning og'ir ahvoli haqida gapiradi. Bu chiqish va unda aytilgan achchiq gaplar Xalq ta'limi vazirligining e'tiboridan chetda qolmadi. Joriy yilning 11-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi Qobil Do'stov ustidan fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlararo sudiga da'vo arizasi kiritadi. Unda Do'stovning tanqidiy video murojaati orqali vazirlikning shani, qadr-qimmati va ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar tarqatgani aytiladi. O'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan. Sal ularga ham bir imkoniyat beraylik, iltimos. Shunchalik ham xoin bo'lasizlarmi sizlar? Millatni o'ylamaysizlarmi? 1800-yilda qanaqa 1800-yildan 1920-yilgacha qanaqa davr bo'lsa, shu davrda hozir men ko'ryapman. Ta'limda ko'ryapman va uni natijalarini tarixdan ko'ryapman. Bu millat mustamlaka bo'ldi o'rislarga. Yana mustamlaka qilmoqchimisizlar? Bolalarga shunaqa mustamlakani tashlab ketmoqchimisizlar? Qanaqa vijdonsizlar sizlar? Ertaga o'sha mustamlakalikda yashaydigan ham sizlar bolalaringiz bo'ladi-ku. Yo sizlar qochasizlar boshqa joyga. Bugun, ya'ni 18-sentyabr kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlararo sudida mazkur da'vo ko'rib chiqildi. Ushbu voqea jamoatchilik e'tiboriga tushib, shov-shuv bo'lgani sababli bu yerda jurnalist va blogerlar talaygina yig'ilganiga guvoh bo'ldik. Soat 11:00 ga belgilangan ochiq sudga kirishda jurnalistlar muammoga uchradi va 10-15 daqiqa kechikib sud zaliga qo'yildi. Sudda dastlab da'vogar tomonning da'volari va javobgar tomonning bu yuzasidan munosabati va faktlar tinglandi. Guvohlar eshitildi. Mana hozirgi ko'rayotgan fuqarolik ishimiz faqat siz mana shu topshirgan da'vo arizangiz chegarasida ko'rib chiqilish kerak. Lekin siz da'vo arizangizda o'sha 100-chi modda bo'yicha fuqaro sifatida murojaat qilayotganligingizni bayon qilgansiz. Lekin aslida bu vazirlik nomidan murojaat qilingan bo'lib, hozir Shermatov qo'l qo'ygan. Bu holat yuzasidan siz sudga qanday tushuntirish bera olasiz? Hurmatli bir tomonlama taqdim qilish to'xtatish so'rovi da'vo arizasi birinchi titul varaqi tashkilotning shani qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoyalash to'g'risida ko'rilyapti. Xalq ta'limi vazirligi yuzlangan shaxs sifatida ko'rilgan. Hozir faqat fuqaroga tatbiq qilinadi 100-chi modda degan gaplardan asoslari sudga qo'yilmoqda, lekin noto'g'ri talqinni to'xtatishni so'radi. Chunki 100-chi moddan talablari yuridik shaxsni ishchanlik obro'sini himoya qilishga taalluqli bo'ladi. Hurmatli sud, ushbu holat yuzasidan mana bunday fikr bildirib o'tsam, har birta da'vo arizasi bo'yicha topshirilayotgan vaqtda qaysi qonunga, qaysi qonunni, qaysi modda, qaysi qismiga asoslanib topshirilayotganligi da'vogar tomonidan aniq tinib yozib keyin sudga topshirilishi kerak. Sud davrida agarda bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, da'vo talabini o'zgartirish yoki boshqa masalani o'zlari hal qilishlari mumkin. Ikkinchidan, buni o'zini topshirgan da'vo arizalarida o'sha 100-chi moddaning 4-qismi bo'yicha hech qanaqa asosga keltirmagan. O'shaning uchun men buni fuqaro sifatida topshirilgan ariza ekanligi yuzasidan o'zimni munosabatimni bildirmoqchiman. Da'vo arizasi haqiqatan asoslangan 10 yillikni ko'rib chiqqandan keyin ish yuritishga qabul qilingan. Shuning uchun bu narsani hozir men bu masalani yana bir marta ko'tarish
Bo'ldi, tushunadim. Ruxsat bersiz, keyin savol bo'lsa. Mana hozir siz o'z ko'rgazmangizda aytib o'tdingizki, Qobil Do'stov tomonidan korrupsiyaga boshlovchi buyruqlar haqida gapirganligini sudga taqdim qildingiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Shunaqa holat bormi, taqdim qildingiz, to'g'rimi? Davo arizangizni nechinchi varaqada shu holat ko'rsatilgan? Chunki siz mana shu ko'rsatilgan davo arizangizni nimasida, chegarasida raddiya bildirishni so'rayapsiz. Hurmatli sudya, ruxsat bersangiz, mana birinchidan biz mana shu javobgarlikni videosiga raddiya berish so'rab murojaat qilamiz. Mana bu keltirilgan yozuvlar hammasi har bitta minuta bo'yicha mana shu davo arizasida ko'rsatilgan videoda aytilgan fikrlar, aytilgan gaplar haqida biz so'raymiz. Davo arizasida hech qanday chiqqanimiz yo'q. O'sha video murojaatida qanaqa holatlarni aytgan bo'lsangiz, mana shu narsani asoslashlari lozim. Agarda asoslamasa, raddiya berishlarini so'raymiz. Shu uchun hozir davo arizasida bu narsa yo'q deb aytishlarini o'zlari noto'g'ri bo'ladi, chunki mana taqdim qilingan videoni o'zida yo'q turibdi. Bu prosta o'zimiz uchun shunday riskga qo'yilgan, uzr, xatolar ham bo'ldi. Chunki ko'rib, prosta nima gapni gapirilganligini shu yerga kiritgan. Ruxsat bersangiz. Endi bizga fuqarolik, fuqarolik prosessual kodeks talablaridan kelib chiqib, davo arizasida ko'rsatilmagan talabi qo'shimcha talab sifatida birdaniga sud prosesida ro'yxatga shartimiz yo'q. Bu holat, ya'ni korrupsiyaga botgan tizim boshqa bu holatlar bo'yicha davo arizasida umuman ko'rsatilmagan. Bu holatni ham inobatga olib qo'yishingiz kerak. Masalan, quyida bunga o'zingiz baho berasiz. Ruxsat bersangiz, keyingi savolga o'tsak. Hurmatli sizga, men hozir yana bir marta ta'kidlamoqchiman. Bu gapirilgan gaplar faqat o'sha videoda. Biz raddiya so'ragan videoda aytilgan gaplarni aytdik. Bo'lmasa nima uchun siz aynan 4 varaq davariza yozayotgan vaqtingizda 1 varaq qilib videodagi ko'rsatilgan barcha holatlar yuzasidan 100-chi moddaga asosan raddiya talab qilamiz deb 1 varaq qilib topshirmasdan o'zingiz uchun muhim deb bilgan 5 holatni ko'rsatib, aynan shu holat bo'yicha raddiya bildirish talab qilyapsiz sudga. Sababini tushuntirib bering. Sababini men hozir yana bilmayapman. Davarizasida ko'rsatilgan video bo'yicha raddiya berishni so'rayapmiz. Sud jarayonida uni har bir holatlar bo'yicha aytib eshitilyapti. Mana misol uchun davarizasida asosiy holatlarni ko'rsatganlar. Xo'yin korrupsiya holatlari bo'yicha da'volari bor, o'sha narsalarni ko'rsatgan. Endi o'zi ikki varaqli davarizasida yozilgan. Lekin hozir agar ruxsat bersangiz, agarda bu gap mani gapirmagan degan ta'kid bo'ladigan bo'lsa, hozir javob beraman. Videoni qo'yib, har bitta minutini eshitish lozim. Hurmatli sud, mana da'vogar o'zlarining da'vo arizasida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi, uning rahbariyati, tizimdagi pedagog va xodimlar sha'ni, qadr-qimmati va ishchilik obro'sini himoya qilish hamda javobgar Do'stov Qobilning mazkur da'vo arizasida keltirilgan holatlar yuzasidan mazkur da'vo arizasida, ya'ni 5 ta holat yuzasidan talab qilyapti ular. Bu yerda oxirida aytayotgan yo'q. Barcha videoda ko'rsatilgan holat bo'yicha raddiya bildirsin degan suddan talab yo'q. Nima uchun hozir bu yerga kelib bunaqa da'vo talabi birdan o'zgarib qoldi? Bu bo'yicha qo'shimcha ariza bergan bo'lsalar tanishib chiqaylik. Sizga savollar bu narsadan. Xo'sh, ruxsat bersangiz, keyingi savolga o'tsak. Mana siz tashkilotda sha'ni, qadr-qimmat va ishchilik obro'sini himoya qilish maqsadida beribsiz. Do'stov internet orqali o'sha bildirgan o'zini Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi olib borilayotgan ishlarga nisbatan, boshqasiga nisbatan tanqidiy munosabati natijasida sizlarda qanaqa nima bo'ldi? Shaniylarga qanaqa zarar yetdi? Qanaqa ishchilik obro'yiga tushib qoldi? Shu holat yuzasidan bir baholab sudga munosabat bildirib bersangiz. Bu narsaga javob bermasligimni o'zim bilaman. Hozir biz da'vo arizasida so'ragan narsamiz hurmatli javobgarimizni videolarda ko'targan narsalarni hammasiga asos bilan ishlab kerak. Asoslab berishlarini javobgardan so'rashlarini so'raymiz. Javobgar agarda qatan mana shu holatlar tasdiqlanmaydigan bo'lsa raddiya berishi kerak. Mana hozir bu narsaga nima uchun bizlarni sha'nimizga boshqasi. Biz o'zi aytganmiz, o'tgan safar sudda ham da'vo arizasida ham ko'rsatilgan. Qaysi holatlarda nima bo'ldi? Shuning uchun bevosita javobgarlik o'zidan asoslab berishlarini so'raymiz. Hurmatli sud, o'rinda deb hisoblaymiz. Qaysi holat zarar yetgan? Qaysi holat o'sha yerga olib kelishi kerak? Biz yana bir marta ta'kidlaymiz. Yana bir marta da'vo arizasini qaytadan o'qib eshittiraman.
Hurmatli sud hujjatga ruxsat bersangiz, shu holat yuzasidan munosabat bildirib o'tsam. Agarda bo'lar, haqiqatda ishchilik oboylari bularni chiqishidan keyin tushgan bo'lsa, yo maktab tizimida mana Qobil Do'stovni chiqishlaridan keyin ishchilar, o'qituvchilar ish tashlash yoki bularni hali o'g'limni o'qitmayman, chet elda o'qitaman deganligi uchun hamma ota-onalar farzandini maktablarini olib ketib chet elga jo'natgan bo'lsa, yoki shunaqa holatlar natijasida biron bir ishchilik obro'yiga putur yetgan holatlar bo'ladigan bo'lsa, mana matnni isbotlab bersinlar, biza shu isbotlab bergan holatlar yuzasidan radd etishga tayyormiz. Chunki bu ma'lumotlar osmondan tushgan yo'q. Butun bir respublika bo'yicha o'qituvchilarning o'zining murojaatlari, ularga shaxsan kelib qilgan murojaat, internet orqali qilgan murojaatlar mana 300 varaqdan iborat. Butun bir respublika bo'yicha o'qituvchi xalq ta'limi boshqarmasida ishlaydigan xodimlari hozirgi kunda oborilayotgan ish holatlari yuzasidan yozma ravishda qilingan holatlari, shuningdek bir nechta maktab direktorlarini jinoiy javobgarlikka tortilishi, maktablarda yong'in xavfsizlik qoidalariga umuman amal qilinmaganligi oqibatida o'qituvchi maktab direktorlari tomonidan to'lanayotgan jarimalar, sanitariya va gigiyena holatlariga maktablardagi ko'pgina maktablarda holatlarga nima gigiyenik holatlari talabga javob berolmayotganligi uchun bu holat bo'yicha to'langan jarimalar va boshqa holatlar yuzasidan xalq o'qituvchilar murojaat qilganligi uchun Qobil Do'stov o'zini o'sha video chiqishida shularga asoslanib video murojaat qilgan. Biza bularni mana do'st bilan birgalikda ko'rsatgan munosabatlari boshqasi haqiqatligini sud isbotlab beramiz. Agar isbotlamasak, rad etishga biz tayyormiz. Agar isbotimiz yetarli bo'lmasa, sud buni yetarli deb hisoblamas. Lekin avvalambor bizga javobgar isbotlab bersin. Qay darajada da'vogar isbotlab bersin? Qay darajada shaharlarga bizga bularni chiqib turib yetkazib? Qay darajada bizga shuni isbotlab berib, mana mashin chiqishdan keyin bunaqa holatlar bo'ldi. O'shaning uchun endi biz majburmiz raddiya talab qilishga. Agarda bular raddiya bermasa, bizani kelajagimiz uchun ko'rinmay qoladi deydigan bo'lsa boshqa. Agarda tadbirkor biznes bo'yicha chiqish qilsangiz, tadbirkor ishiga 20-30 odam kelib turgan bo'lsa, shuni 15-tasi kelmay qolsa, tadbirkor talab qilishi mumkin. Sen mani biznesmisan dedim. Sababi sen bitta chiqishing mani butun bir faoliyatimni bankrotlik yoqasiga olib kelib qo'ydi. Endi sen internet orqali chiqish qilib, yo'q, haqiqatda mani gaplarim yolg'on edi, men noto'g'ri bir gapirib qo'yibman desa u o'rinli bo'ladi. Bizga isbotlab bersinlar, marhamat, bizlar raddiya bildiramiz, muammosi yo'q. Sizga yana bir marta ta'kidlayman, 100-chi modda bilan bog'liq. O'zlarining gaplarini asoslantirish javobgarlik bo'ladi. Biza hozir bizdagi mana ziyon yetdi, boshqa narsa yetdi deb aytmayman. O'tgan safar gapirgan gaplarimni yana bir marta takrorlayman. Hattoki tizimda amalga oshirilayotgan islohotlarni judayam nima deydi, qorafonda ko'rsatib, haqiqatdan bu tizim judayam cho'kib ketgan, mana bunaqa qoraqo'rlik o'tirishda mandoqlar, xiyonatkorlar, xiyonat xoinda o'tiribdi, millat xoinlari degan gaplarni asoslarini o'tkazib qo'yamaydik. Mana shu narsalar bizlar nafaqat xalq ta'limi vazirligi rahbariyatiga nisbatan, balki o'sha yerda faoliyat yuritayotgan 400 mingdan oshiq o'qituvchilar, 700 mingdan oshiq xalq ta'limi tizimi xodimlariga nisbatan bildirilgan mana shunaqa gaplar deb hisoblaydi. Mana attestatsiya tizimini xalq ta'limi vazirligini bo'yniga qo'yishgan. Attestatsiya tizimini xabarlarimiz bor, agarda qonunchilikni yashirishning muammosi bo'lsa, bizda vazirlar mahkamasi bor edi, davlat ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi bor. Attestatsiya tizimini ular olib amalga oshirdi. Ichidan bu уже xalq ta'limi vazirligiga tegishli bo'lgan narsaga xalq ta'limi vazirligi sizlar mana shunaqa qilib qo'ysizlar, sizlar korrupsiyaga bo'lgan tizimni o'tkazib degan gapni gapiryapti. Mana xoinlar sifatida qolasizlar degan gapni aytdik. Xoin sifatida hech kim ayblashga huquqi yo'q, haqqi yo'q. Shuning uchun bizga endi man qanaqaligini tasdiqlab berishim holat shart emas. Chunki xoin degan gapni o'zi mana jinoyat to'g'risida uni aytganingiz deyiladi. Agarda shunaqa qatan bizani xoinligimizni asos bo'lsa, keyin shunga qarab qaytishi uchun harakat qilish kerak. Bu jinoiy protsessi yo'q, ko'p chiqadi. Endi mana hozir aytayaptilar, bolalarni yoqasiga olib ketdimi yoki yo'q degan gaplarni aytyaptilar. Himoyachimiz, javobgar himoyachimiz. Bu yerda biza yoqasiga bolalarni olib ketishmas. Mana o'tgan safar sizga taqdim qilgan materiallar ichida shuni videolarni tagidagi kommentariyalarni ko'rsatgandim.
Komitariyada hammasi qizim uchun mana shunaqa chirib ketgan yagona xalos qolamiz. Mana siz qo'l bo'lsa degan nuqtai nazar bo'ladi. Xalqni ko'p islohotlardan xabar bo'lmagan xalqni hozir noto'g'ri yo'lga, noto'g'ri fikrlashga olib boryapti bu fikr. Bizlar aytgan narsamiz. Amalga oshirilayotgan islohotlarni ko'rsatdik. Mana materialni ham taqdim qilganmiz. Mana o'qituvchilarni siz hech qachon boshingizni ko'tarmaysizlar dedi. Mana o'tgan safar aytdim. O'qituvchi oyligi qanchaga oshganligini ham ko'rsatdik. O'rtacha oyligi 2397 so'm bo'ldi. Xo'p. Mana shu narsani hozir bunaqa misolni noto'g'ri gapirding. Butun qizilga tegishli mana shunaqa asoslanmagan gapni gapirgan. Shuncha asoslanmagan. Ruxsat bersangiz. Hayır, okutucular kaç derecede aile görüyorlarken başkası bana sübmensiye teklif edilen yoklarımız var. Bunlardan sonra alışmamız mümkün. Hazır günde tanki aile görüş yaptı. Şimdi ben yapmıyoruz da yapıp bir yanıma atın. Şimdi bana hazırsız. Özgür gezmezde ayıp ettiyiz ki Habil Bustuf tamamından İçtimai tarmak arkayla çıkış giyenden ki halk onun nispetten aile halk bizleri tızımızın nispetten özünün münasebetini bildirdi. Ben şu davar izleyici, göre ki şu delil bölene ispatlaşık hareket kılıyorsunuz. Aydın ki hemde. Kapı dostluk tamamından koyulgen, içtimai tarmak arkayla koyulgen, o şey materyallı, nispeten, halkı, münasebet için kapı dostluk cevap veriş geliyor mu? Münasebet, bize münasebet bu değil, siz özgür geçmezde gelip alabiliriz. Not doğru, takıntı mıyım bana gelip çünkü not doğru fikirlerini şuna diyeyim, ben siz özünüzde davar izleyicilerde ruhsat diyorsanız iki savaş olsun. Bize davar izleyicilerde bu içeride, davar izleyicilerde getirilen halk bu içeride, radyo diyorsanız, asosyal diyorsanız bu içeride. Hazır bu davar izleyicilerde, bu davranışın şubu da motoru, o zaman yeni adımlar takipliyim, 100. maddeye karar, siz yanım, kurman siz de maşur. 100. madde asosyalı, kurup asosyal diyorsanız sorayım. Eğer asoslanmasa, hürmetli sud ruhsat verseniz keyingi savolimiz. Mana siz o'zingizni davar izlaysizda. Ushbu chiqishlardan kelib chiqib yozgansiz. Shu bilan bir qatorda mazkur kodeksni, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 159-chi moddasiga muvofiq qonuniy ravishda saylab qo'yilgan yoki tayinlangan hokimiyat vakillarini hokimiyatdan chetlatishga ochiq da'vat qilish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 159-chi moddasi bilan qonun dostligi harakatlariga nisbatan munosabat bildiryapsiz. To'g'rimi? Siz qonun dostligi endi jinoyatni to'rt tarafi bo'ladi. Motiv, maqsad, u yog'ini siz yuristsiz sizga tushuntirish xotirish qojati yo'q. Nima uchun aynan siz o'zingiz davorizingizda aynan 169-chi modda bilan qonun dostligiga nisbatan tahdid qildingiz. 159-chi modda bilan. Qobil do'stlik bu holatda o'ziga nisbatan tahdid sifatida qabul qildi. Biz da'voda zikrotgan edik. Agarda qanday jinoyat alomatlari bo'ladigan bo'lsa, prokuraturaga yozib, narsani ko'rib chiqish kerak. Shuning uchun biz hozir o'sha bildirgan fikrlarga o'zimizni munosabatimizni bildirib, qanchalik asoslangan gaplarni gapirgan yoki yo'qligini shu narsani biz da'voda zikrotganmiz. Shuning uchun faqat shu savollarga savollar bormi yana? Oxirgi bitta savolim bor, ruxsat bersangiz. Qobil do'stligi ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilganidan keyin mana siz davorizingizda tuhmat haqida ham gapirgansiz, tuhmat qildi degansiz. Uni noqonuniy harakat yuzasidan vazirlik tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilindimi? Tushunarli. Hurmatli prokuratura organlariga agarda mana shu xizmat egalariga muvofiq haqiqatdan asoslar bera olmasalar o'zlarini gaplarini chunki bizda haqiqatdan asoslari bo'lishi mumkin to'g'ri. Agarda asoslar bo'lsa, sizga asosiy ta'rif deyilgan bo'lsa, unda biz xizmat sifatida prokuraturaga berishimiz o'zini asos deymiz. Hozir biz qarorlik protsessini ko'raylik. Haqiqatdan asoslar berish chunki fuqarolik protsessida hurmatli sudya gapni berishini so'rayman. Agarda shunaqa tasdiqlanadigan bo'lsa, raddiya berish so'raydigan bo'lsa, unda o'sha prokuratura organlariga albatta murojaat qilish kerak. Tushunarli. Insonni avvalambor fuqaroni tuhmat qildi deb ayblash uchun avvalambor qonunda belgilangan tartibda ma'muriy ish hujjatlari yuritilgan, ma'muriy sud tomonidan qaror qabul qilingan
hamda shuningdek ma'muriy sud tomonidan qabul qilingan qaror qonuniy kuchga ega bo'lgandan keyingina insonga tuhmatchi deb munosabat bildirish mumkin. Lekin bizlar holatimizda unday holat yo'q. Hurmatli sud. Bo'ldi, boshqa munosabat yo'q. Endi hurmatli sud, endi bular bilan savol-javob davridagi oxirgi so'zimni aytib beradigan bo'lsam, bular ishchilik obro'siga qay darajada zarar yetganligi, qaysi holatlar bo'yicha zarar yetganligi va buni orqasidan kelib chiqqan oqibat bo'yicha sudga hech qanaqa munosabat bildira olmayaptilar. Faqat chiqish qildi, 100-chi moddaga asosan raddiya bersin. Chiqish qildi, raddiya bersin. Men bir narsani da'vo qilishim uchun chiqish qildim emas. Buni chiqishi oqibatida men shuncha zarar ko'rdim. Bunaqa bo'ldi, obro'yim to'kildi, u bo'ldi, bu asosni berishim kerak. O'shaning natijasida bu do'sib e'tirozni raddiya bildirsin deb talab qilishim kerak. Lekin qoniqmadim, hurmatli sud. Shuni qoniqishlarim. Yana bir nuqta ta'kidlayman. Yana bir yuzinchi moddan chiqqan plenum qarorini ham yana bir marta ko'rsatib o'tadigan. Agarda hurmatli asoslar berilmasa, mening qo'limda turibdi bu plenum qarori. Plenum qarori qo'limda turibdi. Hurmatli advokat, so'zlarni gapirdingiz. Ruxsat bersangiz, men shularni o'qiyman. Davolardan chiqib ketmasligini so'radim. So'ralgan holatlarni asoslab berish va misollar har birta ma'lum bo'yicha har birta so'zlar bo'yicha asoslarni ko'rsatishni so'raydi. Ruxsat bersangiz munosabat bildirsak. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining sud amaliyotida fuqaro va tashkilotlarning sha'ni, qadr-qimmati va ishchilik obro'sini himoya qilish haqidagi qonunlarni qo'llash to'g'risidagi plenum qarori talablariga ko'ra plenum qarori 9-bandida shunday yozyapti. Ishdagi kamchiliklarni, jamoat va ish joylaridagi turmushdagi fe'l-atvorni tanqid qiluvchi, ya'ni faoliyat mana shu tizimda shunaqa holatlar bo'ldi deb tanqid qilingan materiallar haqiqatga to'g'ri keladigan ma'lumotlarga shaxsan badnom qiluvchi ma'lumot sifatida munosabat bildirilishi mumkin emas deb aniq O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenum qarori talablarida aniq belgilab qo'yilgan. Biz Qobil Do'stovni chiqishini tizimga nisbatan tanqidiy munosabat sifatida tanqidiy munosabat ekanligini sudga aytmoqchimiz. Hurmatsizda bular bu ma'lumotlarni shaxsan badnom qiluvchi degan birinchidan baholashi bog'liq baholashdan uzoqda yiroqdi. Bizlar faqat aytgan gaplarni asoslashlarini so'raymiz. Boshqa narsa so'ramaymiz. Bu kishi bizani bizga ma'lumot qilganlar yoki bizani ma'lumot qildi, ichki o'qilgan shunaqangi darajada yetkazdi degan asoslashni hozir qilish mavzuda emasligi bo'yicha birinchi, ikkinchi sud jarayonlarida mana javobgar bo'lganlar ham bor edi. Birinchi sudda ham, ikkinchi sudda ham harakat qilib to'lig'igicha tizimdan amalga oshirilayotgan ishlarni va kamchiliklar mavjudligini yana bir marta ko'rsatdik. Lekin ba'zi ta'kidlagan holatlarni faqat bir martalik holatlar sifatida olib, butun tizimga qabul qilganliklari uchun bizlar davolar tizimini ko'rganligimizni yana bir marta ta'kidlaymiz. Ruxsat bersangiz, shu holat yuzasidan munosabatimni bildirsam. Bu davo arizasini ko'rib chiqishni so'rayman. Davo arizasida belgilangan holatlar bo'yicha javobgarlar asoslashini tezroq ko'rib chiqishni so'rayman. Mana yuqorida aytib o'tgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining sud amaliyoti fuqaro va tashkilotlarning sha'ni, qadr-qimmati va ishchilik obro'sini himoya qilish haqidagi qonunlarni qo'llash to'g'risidagi plenum qarorini 11-bandida, 11-qismi B bandida Oliy sud tomonidan qat'iy belgilab qo'yilgan. Bu ma'lumotlar yuridik yoki jismoniy shaxsning sha'ni, qadr-qimmati va ishchilik obro'siga putur yetkazgan yoki yetkazilmaganligi sud tomonidan oldin aniqlik kiritilishi kerak deb qat'iy belgilab qo'yilganlar. Da'vogarimiz aytadi, bu holat haqida gap ketmayapti. Internet orqali chiqargan maqolasi uchun raddiya bildirilishi kerak deyapti. Bizga mana manfaatimiz bir. Qay darajada putur yetdi? Shu haqida bersinlar. Biz shu holat yuzasidan agarda dalilimiz bo'lmaydigan bo'lsa, mana raddiya bildirishga biz tayyormiz. Dalilimiz bo'lmaydigan bo'lsa. Birinchidan, sifat tizimini qanchalik xalq ta'limi vazirligiga tegishliligini o'tgan hafta ko'rsatganman, bu narsani ko'rsatdim. Xalq ta'limi vazirligi tizimida tekshirishlarni amalga oshirishi 392 sonli vazirlar mahkamasi qarori bilan amalga oshirishini ham ta'kidlaganman. Da'vo arizasida ham turibdi.
Endi qadirdan bilan qotib odamlar attestatsiyadan o'tib keladi degan narsani attestatsiyani yana hurmatlab ta'kidlayman. Ta'lim inspeksiyasi tomonidan amalga oshirilishini bilmaydi. Maktablar ahvoli yuzasidan xalq ta'limi tizimida amalga oshirilayotgan ishlarni xalq oldida noto'g'ri qilib ko'rsatishlarning o'zi mana o'tgan safar ko'rsatgan ma'lumotlarimiz bor. Hozirgi mana xabarlaringiz bor, Sergelida ochilgan prezident maktablari hammasi o'sha mana shu 2 yil davomida qurilgan maktablar hisoblanadi. Biz shuncha ishlarni qilganini ko'rsatib beramiz. Hozir boshqa qaysidir bitta hozirmasiga keltiraman. Qanashidagi maktabni ahvolini ko'rsatganda, Qanashidagi maktab yopilganligi to'g'risida уже ommaviy axborot vositalariga ham fikr bildirilgan. Ya'ni bilimlar sifatida qoyil saqlab qolasizlar. Qoyillik sifatida qoyil sabah qoyil, sabah Jamol Bodir nomli Hasan degan gaplarni xalq ta'lim vaziriga nisbatan emas, balki butun tizimga nisbatan aytilgan. Xalq ta'lim tizimidagi rahbariyatga, rahbariyat sifatiga yozmaman deyman. Mana o'zimni kafolat sifatida ko'rishim. Buni yana qanaqa asoslash mumkin? Chunki ko'chaga chiqsangiz, sochi xalq ta'limda haqiqatan juda ham yomon ahvol. Lekin hech qanaqa ish qilinmayotgan ekan, bular hammasi turib qoyillik bilan shug'ullanayotgan degan fikr tug'ilgan. Shuning uchun ham davo arizasida ham bu asosga keltirilganida, agarda davo arizasida ko'rsatib asoslanmagan bo'lsangiz, mana shu sizdan qabul qilmasdim. Prokuror savolingiz bormi? Bor so'rayman. Davo arizangizda siz so'rayapsiz, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi, uning rahbariyati, bizdagi pedagog va xodimlar sha'ni, qadr-qimmat va ishchanlik obro'sini himoya qilish deyapsiz-da, mana siz mana shunday fikrga kelish uchun sizni da'voyingizdan ko'rib turibdiki, birinchi navbatda do'stlikni shu ommaviy axborot tarmoqlaridan chiqishidan kech chiqyapsiz. Mana shu chiqish bo'ldi. Undan keyin sizlar o'zingizlar manimcha o'zi vazirlikda bu narsani muhokama qilganmisizlar, qilmaganmisizlar? O'sha mana shunday e'tiroz bo'lyapti hukumat tomonidan, mana do'st tomonidan bir darajada ko'p narsalar gapirildi. Undan keyin sizlarga nisbatan mana butun tizimlarga o'zilarni xodimlar, pastki turuvchi xalq ta'lim bo'lim boshqarmalar bor, maktablar bor. Ulardan qanday sizlarga e'tiroz yoki to'g'ri degan gaplar bildirdi. Mana misol uchun do'stlik bildirgan bo'lsa, ularga munosabat bildirilyapti. To'g'ri gapirding, haqiqatni gapirding, bundoq qilding, bundoq qilding. Lekin ichida agar noto'g'ri gapirding degan bo'lsa, bilmadim. Mavzu bilan o'qimagan narsamni nima gapirdim? Sizlarga o'sha tizimdagi yo'q, do'stim noto'g'ri gapirdi. Bizni misol uchun ishlab turgan yaxshi tizimimizni yomonlayapti, qoralayapti degan fikrlar bo'lishi kerak-da. Sizda shunday ma'lumotlar bormi? Buni qanday o'zingizlarni muhokama qilganingizlar, ular fikr kelishdan oldin. Albatta. Bu murojaat qilgandan keyin nafaqat yig'ilishlar bo'ldi, bizda rahbarimiz darajasidan yig'ilish bo'lgan. Butun viloyatlardan bu ko'plab murojaatlarga tushgan, o'z xabarimiz bor, mana bizda platforma ochilgan ustoz obod. Hozir yana bir marta aytmoqchiman, ustoz obod platformasi bu o'qituvchilar o'zini maktablariga qanaqadir rahmat soluvchi biror holat bo'lsa, misol uchun majburiy obuna yoki majburiy mehnat yoki qachon pul yig'ishga bo'ladigan bo'lsa, u murojaat qilishadi. Dar o'sha portaldan ham o'zimizni bevosita xalq ta'limi vazirligi nomiga ham juda ham ko'p murojaatlar kelib tushgan. Endi albatta rahbariyat darajasida ham xuddi shu masala ko'tarilgan. Butun tizimda bu gaplarga qarshi xalq ta'limi vazirligida amalga oshirilayotgan islohotlarni ko'rib turgan odamlar ham o'zini shu video orqasidan haqoratlangan deb topdi. Chunki bu yerda butun ta'lim vazirligi hammalaringga tegishli narsa, mana o'qituvchilarning o'qituvchilar korrupsiyaga botgan, sizlarga o'xshagan holatlarni sabab degan mana shu gaplar ham bor. Bu nafaqat ta'lim vazirligi rahbariyatiga gap bildirilgan fikrda, bu o'sha attestatsiyani endi mana yana bir marta attestatsiya masalasiga qaytaylik. Xalq ta'lim vazirligi ta'lim inspeksiyasi birinchi oliy, birinchi, ikkinchi toifani attestatsiyasini topshirayotgan vaqtda o'shanda bizlarni xalq ta'lim vazirligi xodimlaridan foydalandi. O'qituvchilarimizdan bevosita tumanda bitta maktab belgilandi. O'qituvchilar oladi bu narsani. O'qituvchilar o'sha test topshirayotgan vaqtda uni ustiga qo'shadi. Biz o'sha hozir mana o'qituvchilarni himoya qilib qilyapmiz deb gapirgan gaplarni o'ziga o'sha o'qituvchilar oladi attestatsiyani. Lekin shu narsaga qaramasdan mana sanlar korrupsioner, sanlar xoinlar degan gaplar gapiribdi. To'g'ri, bu o'qituvchilarga ham nisbatan bildirilgan narsa.
Bu narsan bunun için ispatlandı. Şöyleyim ama şu çok. Bir hasta davalı. Ben boş soruyorum. Makamak savalı bu mesele cevap yok. Komitelerde, vazirliklerde, hangi kılardılar da? Bu videonun gidişte burada Prezidentimiz hem sürü geliyordu. Lafalı insan mutlaka insan, keram insan bir engellerden çöndüğü bu değil mi? Yani Prezidentimiz bu çıkışlarda da bile kazımız davetliler, notoru talkın kımeyindi. Bana sözümü, darbımızı notoru talkın kılışı, hatta ki hemen ki Cinayet Kodeksinin 157'inci ve 159. moddalari bilan ham tahdid qilganligini men hurmatli prokurordan so'raymiz. Bu narsani biz oxirigacha yetkazamiz va gen prokurorga bu vaqtda nima deydi, da'vo kirgizamiz. Ya'ni bu narsani menga isbotlab berishlarini haqida juda og'ir ayblov. Shuning uchun ya'ni prezidentimizning chiqishlarida bular tanqidiy talqin qilganlarda, lekin biz chiqsak bular mana shunaqa og'ir moddalar bilan konstitutsion tuzumga qarshi degan moddalar bilan ayblatdi. O'ylaymanki, bular bu ketishda ertaga prezidentimizni ham sudga berishsa kerak deb o'ylayman, yana bilmadim. Xullas, qalon. Mani so'zim bo'lmasligini ta'minlab bering, hurmatli sudya. Men oxirigacha do'st fikrim bunday. Yana men boshidan yana men boshidan, ya'ni 1-2 suddagi holatlarda, chunki ommaviy axborot vositalari ishtirok etayotganligi uchun yana boshqatdan takrorlashim mumkin. Ya'ni xiyonat degan masalada Abdulla Avloniyning gaplarini yana misol qilib keltiraman, chunki bu millatimiz qoniga singan, ya'ni ta'lim olish yo hayot yo mamot masalasi, yo xiyonat yo sadoqat masalasi. Ana shu narsaniga e'tibor berishingizni so'rayman va bu yoqda hurmatli sudya, menga adashmasam 20 ga ortiq narsalar qo'yilgan ekan. Bu narsalarni o'tgan gal har bittasini isbotlab berganman va qo'limda hozirda o'zida bir qismi menga tushgan murojaatlarni va faktlarni bir qismi 200 dan oshiq murojaatlar. Bu kishilar bizga ayib qo'yibdiki, o'qituvchilarni ishchanlik obro'siga putur yetkazadigan chiqish qildi deb. Aslida o'qituvchilar ko'pchiligi hattoki yig'lab menga telefon qildi, dardimizni aytadigan odam bor ekan deb. Ya'ni butun tizimdan menga hozir bir chasti, ya'ni bir qismi 200 dan oshiq, vaqtim yetmaganligi uchun ulgura olmaganligimiz uchun etki kelgan murojaatlarda 200 dan oshig'ini mana tayyorladik va buning ichida video va audio faktlarni sizga men taqdim qilaman. Maktab manzili aniq, o'qituvchilarni ism familiyasi aniq va ular necha bir oylik oladigani aniq. Ana bu narsalar bo'yicha siz mana sud hurmatli kotibingizga men taqdim qilaman. Xo'p. Davr yana bir narsaga aniqlik kirita qolaylik. Bir gal meni blogerman deb bir noto'g'ri aniq berdi. Men bloger emasman. Men kasbim yo'nalishim bo'yicha siyosatchi, sotsiolog va iqtisodchiman. Bu Davr 24 kanalidagi xalqni bildirgan munosabati va 24 kanali bu meni kanalim emas. Mani bitta kanalim bor, Qobildus Facebook'da va YouTube'da bitta kanalim bor. Hozir nima deydi? Men hurmatli advokatimizga aytdim, boshqalar ham meni nomimda kanallar ochgan ekan, bilmayman, ular tanimayman, lekin meni rasmiy YouTube'da bitta kanalim bor va Facebook'da bitta kanalim va Telegram'da bitta kanalim bor. Xo'p. Ya'ni men blogger emasman va bu ijtimoiy tarmoqlarda chiqishlarimni meni yordamchilarim amalga oshiradi, ya'ni bir guruh amalga oshiradi. Hamma narsani, misol uchun men montaj qilib qo'ymayman, chunki bu meni soham emas, mutaxassisligim yo'q bu bo'yicha. Xo'p. O'qituvchilarni turli soliqlar va korrupsiyaga boshlovchi buyruqlar albatta. Mana test, misol uchun men sizga keltirdim testni, menga o'qituvchilar murojaat qildiki, aytishdiki, bizlardan test o'tkazdi, ya'ni bizni saviyamizni, bilim malakamizni tekshirish uchun dedi. Avvalambor o'qituvchilarni malakasini oshiradigan Xalq ta'limi vazirligi ilm berish mexanizmini ishlab chiqish kerak va shunga yarasha dars berish kerak. Mani o'zim hali ham o'qiyman. Misol uchun chet davlatda bir anaqasida o'qiyman. Bizaga o'tgan fanlarimiz bo'yicha, bergan ilmi bo'yicha test sinovlar o'tkaziladi. Lekin bularni sinov anaqalaridan test sinovlaridan bittasini o'tganga misol qiladim. Hozir yana qaytarishimga to'g'ri kelyapti. Ya'ni Toshkent viloyatini, Toshkent shahrini Qalon tumanida bir maktab bor. Unda nima deydi? Smartxona tashkil qilingan. O'sha maktabning raqami nechchi? Degan savol qo'yilyapti. O'qituvchilar buni menga yuboryapti. Ya'ni
Yani bunu hatta vaziri ham bilmasa kerak menimcha nechinchi maktabda qanaqa smartfon borligini. Misol uchun ya'ni bu bunaqa mantiqsiz savollardan nimani tushunishingiz mumkin? Ya'ni bular o'qituvchilarimiz o'tkaza olmaydi. Qamishida yo Qarshida yo nima deydi Oltinko'lda yo Namanganda yo Farg'onada bir o'qituvchi Toshkentda nechinchi maktabda qanaqa smartfon borligini bilmasligi bularda o'sha o'qituvchilarning ichidan o'sha 40 yildan beri bir xil o'qituvchilar tanlab olinadi va ularga korrupsiya eshiklarini ochib beradi. Ya'ni mantiqsiz savol va javobini topish butunlay mushkul va bu javob bo'yicha ya'ni na o'quvchiga, na ta'lim beradigan attestatsiya topshiradigan o'qituvchiga hech qanaqa bir manfaat ko'zlanmaydi. Xo'p, davom ettiraymanmi, iltimos. Yo'q, men qarshiman, davom ettirishni xohlayapman. Chunki vaqtimiz cho'zilyapti. O'qituvchilarda turli savollar korrupsiyaga boshlanuvchi, ya'ni bunaqa buyruqlar chiqardi. Ablona Garono valomatlari bor, u xoinlar, muttahamlar. Gapni boshini oxirini bu kontekstlar yuzga, ya'ni nimadan kelganligini bilmayman, bunga javob bermayman men. O'qituvchilarni test o'tkazish xoinlik. Qanaqa kesgan men tushunmayman. Ya'ni gapni boshi bilan oxiri yo'q. Korrupsiya korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimi bor. Haqiqatan hozir men bu haqda gapirdim. Attestatsiyaga keladi, pulni soqqasini qiladi. Bu haqda nima deydi? Butun xalqimiz bu narsani biladi. Ya'ni o'qituvchilar qatlami, ya'ni ziyolilar qatlamimizda bu narsa bor va buni men hozir aytayapman. Tasdiqli asoslarim bor. Bor, bor. Ta'lim vazirligi hammalaringa tegishli. Xo'p, buni ham tushunaman. O'qituvchilar korrupsiyaga botgan. Qo'yinglar, xo'p. Mana bu yerda 13-minutda kelyapti. Men qo'limda faktim bo'lmasa, bir sababim bo'lmasa, bir argumentim bo'lmasa, bu narsani orqasida tura olmaydigan gaplarni gapirmayman. Ya'ni bu narsani men isbotlashimni, ya'ni aytganman, bu so'zimdan qaytmayman, ya'ni qo'limda argument dalillarim bor. Xo'p. Shu o'tkazasizlar, значит. Vijdoni bormi xalq ta'limidagi rahbarlarda? Muttaham xoinlar, bir umr sizlar millat bu millat, bu kelajakdagi bolalarimiz sizlarni la'natlab o'tadi. Xo'p. Mana shunaqa xoinlarga nisbatan aytayapman. Men hammasini aytmayapman. Ta'lim tizimidagi juda ko'p jonkuyarlarimiz bor. Ya'ni bu gap kimga tegadigan bo'lsa, mana shunga aytayman. Men o'ylamagandimki, jamoat vazirimizga tegib ketadi bu gap deb. Ya'ni kim xoinlik qiladigan bo'lsa, mana o'sha xoinlarga qarata aytganman bu gapni. Ya'ni men ya'ni ikkinchi mana o'zlari yozyaptilar, ya'ni men hammasini aytmayman bu tizimdagi. Yaxshi jonkuyarlarimiz bor deb, ya'ni buni ham keltiribdi, rahmat sizga. Xo'p. Endi hurmatli sudya, xoinlik deganda yana aytaman, asoslarim bor. Bitta Navoiy viloyatining o'zidan 200 ga yaqin, 200 dan oshiq hujjatim bor mana shu yerda. Bitta Navoiy viloyatining, chunki shunga o'rgatdik biz. Ya'ni ta'lim sohasiga mutaxassisligi to'g'ri kelmaydigan odamlar ishga olingan. Bitta masala. Buni rezyumelari, hamma narsasi bor. Mana men xohlasiz siz taqdim qilishim mumkin. Iltimos, kechmasdan har bir konkret fakt bo'yicha nima asosda? Yo, shu uchun, ya'ni xalq ta'limida mutaxassisligi bo'lmagan odam ishga olish ta'limga xiyonatmi, xiyonat emasmi? Men fikrim davom ettirish talab qilaman. Hurmat sizga. O'zingiz asosingiz, o'zingiz gapirib qo'ying. Mana bu joyda ma'lumotlar mana nima deydi ularda rezyumelari ya'ni o'sha qaysi lavozimda ishlayapti va haligacha ishlab kelyapti hattoki sudga berilgan bular rastorata qilingan maktab direktorlari boshqa lavozimlarda ishlayapti Jizzaxda bu masalani ko'rishimiz holatni ko'rishimiz mumkin Jizzax xalq ta'limida katta rastorataga nima deydi sabab bo'lgan xodimlar katta lavozimlarda haligacha ishlab kelyapti vaqtimani guvohlarimiz ham gapirib berishi mumkin xo'p undan keyin xiyonat Har bir O'zbekiston fuqarosini farzandi majburiy ta'lim olishi qonun bilan himoyalangan va bu ta'lim davlat tomonidan amalga oshiriladi. Butun respublikamizda hozir shunaqa narsa bo'layaptiki, hattoki bolalarimizni
antiseptik vositalar bilan ta'minlash, maskalar bilan ta'minlash o'qituvchilarimiz, maktab direktorlari yelkasiga zimmasiga yuklandi. Bu aslida davlat tomonidan bo'lish kerak. A davlatdan talab qiladigan bo'lsa, bu organizatsiyani yoki vazirlikni rahbari bu talab bilan, tashabbus bilan chiqish kerak. Endi bolalarimizga sifatli ta'lim berish bizning har bitta fuqaromizning, bolalarining haqqi va har bitta fuqaromizning konstitutsion haqqi bu. Agar mabodo biz bergan soliqlar evaziga bu vazirliklar faoliyat olib boryapti va o'zini faoliyatini qonuqarsiz, sifatsiz bajarish bu o'z kasbiga va millatni ta'limiga xiyonatmi yo xiyonat emasmi? Buni prezidentimiz 100 marta gapirganlar. Ya'ni kasbga, mana siyosatimga xiyonat qilyapsizlar deb. Va men ham o'z o'rnida bu holatni ko'rib turib va mana shuncha murojaatlar bilan men bu narsalarni sizlarga aytaman va mana shu nima deydi, keltirgan hozir maktablarni rasmlaridan men keltirib berishim mumkin sizga. Xo'p. O'qituvchilarni obunaga jalb qilmaymiz. O'qituvchilarni nima deydi, majburiy mehnatga jalb qilmaymiz degan gaplari hammasi puch. Mana anaqaga kotibingizga bu narsani taqdim qilaman. Hammasi bular anaqada nima deydi, screenshotda ko'rsatilgan va shu bilan birga sizga mana bu maktablarni qarshi qamashidagi maktablarni holati juda ham achinarli holatda mana rasmlarga tushirganmiz. Ko'rishingizlar mumkin mana. Bu hozirgi 5 oy, 6 oy oldingi rasm, bular hali bu maktablarni nima deydi, remont qilib yoki anaqa qilishga ulgurmagan. Bu maktabgacha maktab filiali emas. Ba'zilari maktabni o'zi. Mana maktabni o'zi, ko'rishingizlar mumkin. Va o'qituvchilarni majburiy mehnatga jalb qilmaymiz degan gaplari hammasi yolg'on. Chunki mana Bog'dod tumanidagi o'qituvchilar 54-chi maktab adashmasam, Bog'dod tumanidagi o'qituvchi mana sport zalini kraskalayapti, buni majburiy qilib qo'ygan. Erkak, ayol, domlalar, ustozlarimiz hammasi mana ko'rishingizlar mumkin. Bu yaqinda bo'ladigan ish, bir hafta 10 kun atrofidagi ish. Shuning uchun bular bu menga rad, buncha narsadan keyin men bularga chiskin rad qilaman, rad deb berishdi. Va shunga o'xshagan mana butun hujjatlar hammasini, ya'ni 400 dan oshiq hujjatlarni yetkazaman. Bu 400 dan oshiq hujjatlar bir tarafga hurmatli sudga e'tibor bering. Shaxsan o'zimga 607 ta butun respublikadan o'qituvchilar murojaat qilyaptiki, bularni xalq ta'limi vazirligiga murojaat qilgan, dardi tinglanmagan. Menga iltimos qildiki, bu narsani siz ommaviy axborot vositalarida yoki o'zingizning shaxsiy saytlaringizga qo'yingki, prezidentimizga yetib borsin deb 607 nafar o'qituvchi nom-nom, familiya kelgan. Ana bularning murojaatlarini ham bu yerda ilova qilganman, ko'rishingiz mumkin. Hurmatli sudya, buni taqdim qilaman sizga. Ya'ni men bular qo'yadigan ayblovlar, hurmatli sudya, o'zimni kontrfaktlarim bilan asoslandim va e'tibor berishingizni so'rayman. O'sha papkalarning ichida disk bor, matbuotdan ko'rishni istardimki, diskda audio va video faktlar bor. Mana so'zim tugadi, agar savol bo'lsa, eshiting. Savol bormi? Savolim birinchi savol bo'lsam, ruxsat bersangiz, o'zingizda o'qib hujjat taqdim qildingiz, lekin menimcha hujjat sifatida uni qabul qilish kerak, bo'lmasa sud o'zi ko'rib chiqishini so'rardim, chunki bular faqat murojaat sifatida, ba'zilar anonim bo'lishi mumkin. Ism familiya, e'tibor bering, ism familiyalar hammasi bor. Anonim yo'q. Hozir mana javobgarimizni bergan ma'lumotlarning asosida men hozirgacha birorta asos topmadim. Shuning uchun men yana bir marta so'ramoqchi edim. Nechangiz 7-7-7-chi minutada o'qituvchilarga turli soliqlar, turli korrupsiyaga boshlovchi buyruqlar degan fikrni asosan keltirishni so'radim. Mana asoslar hujjatlarini sizga taqdim qildim va kontr argumentlarimni ham taqdim qildim, video va audio faktlar bilan. Hurmat, sizga mana shu faktni tasdiqlashni so'radim hozir. Qo'yib bersangiz bo'ladimi? Marhamat, mana. Qo'yib bersangiz mumkin, muammo yo'q. Ya'ni o'qituvchilarga shunaqa talab qo'yilgan, maktabdan yig'imlar. Maktabdan yig'imlar va maktab rahbarining o'zi aytayaptiki, mani o'zimda chiqimim bor. Direktor o'zini chiqimi bor, sizlarning o'zingizlarni chiqiminglar bor deb videoda mana o'zi itiroq qilib aytyapti bu bir maktabdagi. Va shu bilan birga audio zapisda ham bor. Audio zapisda
o'qituvchilardan nimalar olinishi hammasi summalarga chetilgan qo'yilishi mumkin bo'lmay yo'q. Chunki to'g'ri, qaysi bir holatlarda shunaqa gaplar bo'lgan bo'lishi mumkin, shunaqa fikr bildirilgan bo'lsa, bizda hammasidan farqi bor. Agarda majburiy mehnatni biz taqiqlaganimizda, o'tgan safar asoslar berdim, 2018-yil 14-avgustdagi o'zim 39.07 prezident qarori chiqqan. Mazkur prezident qaroriga muvofiq o'qituvchilarni har qanaqa majburiy mehnat, majburiy obuna yoki ularni faoliyatiga taalluqli bo'lmagan yig'ilishlarga jalb qilish taqiqlanadi. Bosh prokuraturaga alohida topshiriq ham ketgan. Mana shu holatda bo'ladigan bo'lsa, jinoiy yoki ma'muriy javobgarlikka tortish to'g'risida topshiriq berilgan. Hokimiyatlarga aniq topshiriq berilgan. Endi agarda majburiy mehnat bo'layotgan bo'lsa, hozir o'tgan safar aytganimdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritildi 2020-yil iyun oyida. Unga muvofiq o'qituvchilar bevosita sudga murojaat qilishi mumkin. Jinoiyga ham, ma'muriyga ham, qarori sudga ham. Bosh to'lashdan ham ozod qilingan. Ular o'zi bevosita murojaat qilib, mana majburiy mehnatga jalb qildi degan narsani yozishi kerak. Agarda majburiy obuna bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa aytishi kerak. Ikkinchi tomoni, mana majburiy mehnatdagi korrupsiya holatlari javobgarga aniq bo'lgan ekan. Jinoyat kodeksini ham holatlarini eslatib o'tmoqchiman. Agarda jinoyat elementlari birorta shaxsga oshkor bo'ladigan bo'lsa, mazkur shaxs o'rnatilgan tartibda huquq muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilishi kerak yoki xabardor qilishi kerak shu holatda. Lekin hozirgacha o'tkazib ham, hozir ham birorta ma'lumot bermadilar. Haqiqatan shu korrupsiya holatlarini prokuratura yoki huquq muhofaza qiluvchi organlarga taqdim etganliklarini biz ko'rmadik. Shu uchun bu soliq korrupsiyaga boshlovchi buyruqlar bo'yicha asos ko'rmaganligini aytaman. Endi mana 8:14 Abdulla Garanovlardagi ballomatlar bor, u xoinlar mutaxammimlar degan gaplar bor. Shu narsani endi asos tashqarida so'raydi. Hozir hujjat taqdim etdim degan narsalar bizda hozir ko'rishimiz kerak, agarda o'zi baho berish kerak, berish lozim. Lekin bizda hozirgacha birorta asos eshitmadik. Uchun mana xoinlar mutaxammimlar degan gaplarni asoslab bersinlar. Xoinlar mutaxammimlar degan gaplarni yana qaytaraman, siz menimcha eshitmayapsiz, mani hurmatli vakil. Chunki Navoiy viloyatining kesimida, bitta viloyatning kesimida men mutaxassisligim umuman boshqa bo'lgan elektrikni qanaqadir adabiyot masalasimi yoki ma'naviyat masalasi bo'yicha viloyatga yoki tumanga rahbar qilib qo'yganligini hozir bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu vallomatni nima deydi? Shunaqa millatga xiyonat qilganini bir elektrik adabiyot yoki ma'naviyatdan dars berishi menimcha o'ylaymanki, bir hech qanaqa mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bu xiyonat bo'lmaydimi? Men asoslarini hujjatlar bor bitta. Yana bir narsani aytamanki, bu bizga murojaat qilsin yo'q. Men bitta narsani aytaman, muhim, mana ommaviy axborot vositalari turibdi. Men o'qituvchilarimizni ta'limni mahalliy hokimiyat eksploatatsiya qilishiga butunlay qarshiman. Va murojaat qilamanki, mana shu joyda o'qituvchilarga bu narsaga rozi bo'lmanglar. Mahalliy hokimiyatlar, prokuratura yoki bo'lmasa ichki ishlar sizlarni umuman nima deydi, eksploatatsiya qilishi mumkin emas. Umummilliy nima deydi, yig'inlarda qatnashish mas'uliyati sizlarda emas. Shu uchun yana bitta narsani aytdi, hurmatli sudya. Bular nima deydi, hozir bizga qo'yadigan bu ayblari hammasini yana qayta aytaman, faoliyatga kontr aniqlarim bilan bor va yana bitta narsani iltimos qilardimki, mana shu hujjatlar yuzasidan vazirimiz ustidan Vazirlar Mahkamasidan xizmat tekshiruv o'tkazsa. Ya'ni xalq ta'limida bo'ladigan narsalar, bular xato sud qarorlari bor, anonim hujjatlar emas, bu yerda hammasi, ya'ni jarayondagi oti, familiyasi aniq ma'lumotlar. Javoblar 2020-yilgacha Bo'stonliq tuman xalq deputatlari kengashi a'zosi bo'lgan. Qonun murojaatlar to'g'risidagi qonunchilikni aytdik. Jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlar to'g'risidagi qonun hamda ularni alohida deputatlarni statusini belgilaydigan qonunlar bor. O'sha qonunga muvofiq ular deputat savol qilishi mumkin yoki bevosita fuqaro sifatida fuqaro murojaat qilishi mumkin. Murojaat uch xil ko'rinishda bo'lishi mumkin: ariza, shikoyat yoki taklif sifatida kiritiladi. Xo'p, mana shuncha vaqt davomida, shuncha vaqt o'tdi, shuncha muammolar borligini aniqlangan ekan, biron marta xalq ta'limi vazirligi
o'ziga yoki xalqaro vazirlik viloyat xalqaro boshqarmasiga yoki Bo'stonliq tuman xalqaro bo'limiga biror marta murojaat qilinganmi yo'q? Qilingan. O'z deputatlik davrimda bu haqda hattoki ko'rsatuvlarda ham bu narsalarni aytganman va ularga deputatlik so'rovi jo'natilgan. Ya'ni mening ishim deputat bo'lib saylanganimdan buyog'iga 2 ta maktab bordi okrugimda. Ya'ni 3-chi bilan 4-chi maxsus internat bordi. Faqat birinchi ishim o'sha yerdan boshlanganman. Va deputatligimni oxirigacha mana shu maktablar bilan yetdagi suv muammolari, bolalardagi masalalar, mana shular hal qilish uchun murojaatlar, deputatlik so'rovlari yuborilgan. Ular yana bitta narsani aytadiki, bizga xat qilsin, agar mabodo shunaqa holatlar aniqlansa, bizga xat qilsin, u qilsin, bu qilsin deb bular byurokratik narsalar qo'yyapti hozir bizga. Endi biz nima qilaylik? Samarqanddagi prezident tashrifi uchun xalq bo'lgan qizlarda holat fojia yuz bermaguncha bular faqat qog'oz qalam bilan ish qiladi. Prezident o'zi bu byurokratiyaga qarshi bo'lib turibdi. Hurmatli hujjatlar. Ularga yana bitta narsa aytib olgan oling. Mana shu sizga yuqorida aytgan masalalarimni sud davomida birinchi suddan keyin bular o'ziga Telegram orqali yubordim. Va hech qanaqa natija ko'rsatishmadi bular. Yo'q, unga gapirib turganlar, yana protokol kiritishlarni so'rayman. Hozir mana tasdiqlab berishim mumkin. Birinchidan, mana 2 ta so'z jarayonida mana shu savolni beraman. Birorta javob berilyapti, men berganman deyilyapti, lekin birorta hujjat ko'rsatib bering, hozir videoni boshqalar. Mana sizga bo'lsa asosiy yo'lligi uchun bu narsa asoslanmagan deb topshiring. Hatto foto faktlarim ham bor. Hurmatli sizga murojaatingiz bo'lsa, murojaat qiling. Xalq deputatlari kengashi tomonidan, xalq ta'limi vazirligi hamda viloyat boshqarmasiga, tuman bo'limiga ham deputat qabul bo'lsa yoki fuqaro sifatida ham birorta deputat so'rovi yoki fuqaro murojaat kelib tushmaganligini Ruxsat bersiz. Savolimdan kelib chiqib, men javobgarga ham shu holatga aniqlik kiritish bo'yicha bir savol bermoqchi edim. Deputatlarga shu ruxsati bilan. Mana siz hozir o'z ko'rgazmangizda aytib o'tdingizki, vazirlik tomonidan har qanday yig'ilish o'tkazish yoki noto'g'ri tushunib, yig'ilish o'tkazish taqiqlangan dedingiz. Shu yerda forum. Forum shepis. Doğru, yıldırış ortasında takvim. Cevap geldi sağlamına, ruhsat verirsiniz. Fakat dostum, ben ayetim ki, Özbekistan Respublikası'ya koronavirüs kirip gelişi ve onu tartışını aldığını alış boyunca mahsus kendisi tamamen Özbekistan Respublikası'da katliye karantin ilan kılınan vaxtta halk terimi kızını da yığılış kutkızış doğrusundaki buyruğu nuskalarından kim de sizden olarak yakıldı mı? Bu doğrusu siz Facebook'ta başka da bu ciz ben koyuyorsunuz. Yani bu narsanı yani işlemeyen kendiliğini bana bir audio faktör var sizde kurmak istiyor ve onun akıbatında 3'te tutucu kasal bu kendiliğini hem itiraf edilen Murojaatlari to'g'risidagi qonunga zid ravishda olingan. O'shaning uchun bundan foydalanib bo'lmaydi. Deb munosabat bildiryaptilar. Men bir shu holat yuzasidan o'zimdan bir mustaqil fikr bildirmoqchi edim. Bunaqa munosabat bildirish uchun ushbu fuqarolarning yuridik va jismoniy shaxslar murojaatlari to'g'risidagi qonunni asl mazmunini bilib olishimiz kerak. Bu avval qobil do'stlar kim degan savolga javob topib, keyin bu qonun ularga nisbatan tatbiq qilinishi mumkinmi yoki yo'qmi?
o'sha savolni to'liq yetishingiz kerak. Endi qobil do'stlikka murojaat qilgan shaxslar hammasi bloger sifatida tanlovga murojaat qilgan. Hammasi shu internet orqali aynan insonlari o'zida bor muammolarni yoritayotganligi uchun murojaat qilgan. O'zbekiston Respublikasi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonuni 3-moddasida aniqlab yozib qo'yilgan. Har bir ommaviy axborot vositalari yetishish o'z fikri va e'tiqodini oshkora bayon etish huquqiga ega. Ko'ryapsizmi? Qonunda belgilangan huquqdan foydalanadi. Lekin nafaqat o'zining shaxsiy fikrini, bo'lajakka ishonch bildirib, munosabat o'zini dardini aytgan xalqqa ham fikrini umumlashtirib, internet orqali murojaat qildi. Shu holatga ham chuqurroq e'tibor berishingizni so'raymiz. Har bitta shaxsni huquqini so'z erkinligini hech kim chegaralagan yo'q. Lekin birovni so'z erkinligini chegarasi boshqa bir shaxsni erkinligigacha amal qilishini normativ hurmatli advokatlar bilan yaxshi bo'ladi. Unda hozir da'voimizda aytilgan asossizlikni asosini berishlarini so'raymiz. Hozirgi vaqtgacha kichigan bo'ldi, lekin biror bir bitta asos olinmadi. Ben sonuçta ekspertlerden yeni yapıldı. Ben prokuroruz masal bir noktaydı, o zaman lazım. Peki, prokuroruz sağlarım ki, ben sağlarım da alayım lütfen. Cevap vereyim. Mahkemet sağlarım mı? Ben de, ben de. Yok, prokuroruz sağlarım. Ben dostum ki cevap veriyorum. Ben de cevap veriyorum. Sağ cevap vermesin de oldu. Bana da uçan cil. Tamam, bir de önceler var. Ben de siz partiye yazılmazsa. Durum da partiye yazılmazsa. Taksi satçı, satsa olayım. O şimdi oldu. Ben de. Kampanya bir ablarımız. Bana dava halinde getirilen kovalarda Avrupa'da Mustafa Kıyar çıkışı geldiğinizde ateşinde bu yaplarınızda umuman Özbekistan'da bahçe kızım telekom diyen fikir budur yap. Siz de bütün Özbekistan'da tam bir kızım şu talim sokaklarda umuman kızım terbisiyle bakken diyen fikir budur yap. Siz de vaholanki mana shunchalik darajada emasdir bu sistemamiz. O'lganmi? Chunki o'zimizda ham shuncha normal aqlli kuchli insonlar ham ko'p o'qituvchilar, donlar, fidokorlar, mashhurlar, o'qituvchilarimiz, fidoylar, oyog'i nima tuflisi teshib ketgan o'qituvchilarni hurmatiga haq yarasha haq bermaysan. Lekin sizni hurmatli prokuror, agar bizni ta'lim tizimi yaxshi bo'lsa, Koreyada umuman resurs yo'q. Moddiy resurslar yo'q mana bizda. Lekin bizning bolalarimiz Koreyaga borib ishlayapti. Nima uchun? Chunki Koreyada va Yaponiyada ta'lim tizimi yaxshi. Ha biz bo'lsa gastrobaytirlar eksport qilyapmiz chet davlatlarga. Va qizlarimiz ahvoli hozir sizga aytishga imkon beraman, bu sizning xabaringiz bor. Agar shu qizlarimizga ilm berilganda, shu farzandlarimizga til o'rgatganda, hech bo'lmasa mana nimaga xalq ta'limiga urg'u beryapman? Chunki maktabda 2-3 ta tilni bilib kompyuterda boshlang'ich programmalarni bilib chiqqan bolalar hech qachon mardikorlik qilmaydi chet davlatda. Hatto oliygohga ham o'zlari chet davlatda o'zlari kirib oladi. Bu tizim chirib bo'lgan. Men bunga hech qachon rad etmayman. Buni butun xalq bilib turibdi, sizlar bilasizlar, siz bilasiz, hurmatli sudya. Hamma biladi, hurmatli mana ko'rib turgan butun jamoatchilik hammasi biladi. Men o'zimni fuqaro sifatida funksiyamni bajardim va fikrimni aytdim. Yo'q, bu mana to'g'ri, buni hech kim e'tirof etmayapti. Ommaviy axborot vositalarini, televizorlarni ko'ryapmiz. Har kim ko'rsatadi. Bundan nima nima tushunasiz? Shunaqami deb yana mana so'rayapsiz. Yo'q, bundan tashqari lekin qilingan ishlar ham bor-ku, ular ham e'tirof etmayapti. U qilingan ish o'zimizning yutug'imiz. Biz ham bo'lmagan, ya'ni kamchiligimizni gapirishimiz kerak. Bu 4 ta prezident maktabini chiqarib, bu prezident maktabi viloyatimizning eng chekki qishlog'ida ham bo'lishi kerak. Hamma maktabda prezident maktabini uyg'unda bo'lishi kerak. Shunda biz kelajakka bir yaxshi kadrlar yetkazamiz. Bo'lmasa ertaga mustamlakalik boshimizga tushadi. Mana mana hozir bo'lgan. Yo Uyg'urlarning holati, yoki bo'lmasa sizga ittifoq tuzumiga tushamiz. Qirg'izistonda bo'ladigan narsalar bilyapsiz. Bizda kadrlar yetishmasligi. Birinchi navbatda ba'zi ma'lumotni olmagan bolalarimizni bo'lib oliy hozirgi paytda mana olgan ayniqsa oxirgi mana 2016-dan buyog'i aynan mana shu ta'lim sohasida o'zgarishlar bo'lyapti. O'zgarishlar oliy ta'lim bilim yurtlari ko'payib ketdi 100 dan oshdi, to'g'rimi? Hozir
Dersliklerimizi kayda onları koyup çıktık, bir komisyon teşkilatı, bütün katasını, agrografik katasını ya başka katalarını dedi. Bana birinci sınıftan kitabını, ama internetlerde bu şeyle mümkün. Bitti 17. varav, birinci sınıf kitabını da şansıyım, ikinci sınıf kitabını da. Onda cürde giyendi. Malumatlar kanası, matematikte böyle diyen katalar. Bana hazır ki, talimdi. Bu birinci mesele. İkinci mesele, Ali talimde geldiyiz. Birinciden Ali talimde buna, kadı ikisi bir alamıyor. Çünkü bana prezidentimiz emekliler bundan sonra. Biz albette mektepte bitirirken fazlantılarımızın bana hazır bağlarının birinci sınıfı barışına aldı ilk getirirken bana hazır bana 13 sınıfı yaptı. Hali içeri ilk getirirken koyuyor. Matematikten İngiliz biliyor. Çünkü burada Ali yok bir alamıyor. Bu bitti mesele. Buralarda talimin sıfatsızlık içeri kendiliği bana şeklinden malum. Ve buralarda talimin oyen okuyucularımız çift davranattı standartlarına cevap verip, çift davranattaki üniversitelerine girer miydi? Hop, ikinci mesele, Ali tarafında edersiz, ben kuzum yürek kendim yok. Kuzum yok ne diyeyim, sen yurtlarımızdan bu. Hazır ben hususi Ali tarafında ruhsat veriyordum. Ben Akfa Üniversitesi'de başlayabildi. Yine şu imza, yine şu yokuşa gelen üniversitelerde başlayabildi. Yapıyor mu nasıl geliyor? Lekin bir tane nasıl geliyor böyle? Ben şu yerde, abudüriyentlerimiz, arkadaşımızın 2 milyon gelen abudüriyent hücret tavşırdı mı üniversite? 1 yarım milyon. Hancı? 1 yarım milyon da. Buluşum ki Batisi kadarlar 1 yarım milyon o abudüriyent, Ali Karim'le intihane tavşırıştı ve bizim cahimiz 150 miydi? Yani 10 Mart'taki borularımız Ali Karim'le. Yani burada bir tarzı nasıl bu? Siz sağlık edildiğiniz için cevap edelim. Yani Ali Karim'le 10 Mart'taki abudüriyent hücret tavşırdı diyken cah 150 bin tasgi etdi. Qolganini nima qilamiz? Qolganini siz aytganlarda o'sha markazchilikka Rossiyaga boshlanadi. Kanada'da 2 milyon dolar kaptalı kampanyası falan vazge kol koyup kompüter satı aldı. Biz ki kompüter gelemez. Birinci mağdatta biz hani milli talim tızın dasturu gelip sizce. Ve okuyucularda asistasyondan bu kızıştırın salçın. Teşhiriz biz tut borçlu yani. Bu da kızın madakasını aşırı borçlu. Sizin ki bunları salç gelip. O baş gelemez. Yani bir de nasıl gelip böyle? Azra bana cizzatlı 9. sınıf kızımız olan mağdı. Bunlar hazır diye okur çıktı. Bizden kriptolarımız buradan sana takip edildi. Bu mesele neyim? Bu mesele neyim? Kuzudan o baş yaptı da. Deputatlar da kim yaşayan yelkesi gibi bırak koydu. Yani şu yok şey yiyen. Ne dediniz? Ya sağolar ya prokuror. Ne dediniz? Mavzudan kim yok sağol gibi yaptı da benim cevap verişken hak ettim. Sağol var mı? Akhara bir etrafın Hazır içeren bana kontrak olmuş gelen sorulara göre bu yüzden çok bölgen gelen hemen bunlar takipte kontrak olacağım tekrar olsun. Bütün kısım bir tanıdık lazım sana gel bir gel böyle gelirdi. Ha? Bütün kısım açık açık gelen bir şey olsun aslında da bu çok şey koyayım. Şimdi hazır gelen sorulara koyan sorulara göre şu tip görüyor. Hazır test kısım bu içe bildirmeyen fikirler gibi asıl yolu gelen bunlar takipte olmaz. Oli tarımı Oli tarım bazı bir davranıyor. Pedagog var, okuyucular. Okuyucular test alınıyor, daha test var, test alınan var. Orada hatalı bazı bir gün, bu okuyor, en müzikleri. Tarı test alınan okuyun, tarı test alınan. Bu da sıfır. Bu da sıfır. Bu da sıfır. Bu da sıfır. Orada çok sıfır. Bütün hatalı bazı bir gün, tam herhangi bir işlerin yapıları, tam da hain de olsa ilgiler, sokak kalıcı da olsa yeterli. Ağır yine bir tane sana etkisi olarak sorardım. Ağırların o nesizler, bir nesizler var, şunca bir tüponmasızlar, şunca bir korumsuzlar. Şunun aslında asıl soru bir iş var mı olayım mı? Ama farklı lan, asıl besledi. Bunlar bazı bir karar çıkardı. Karar çıkardı ki, bizim mektepteki halatı uyanış için kendisi işlemiyse tüzüklüydü. Buna bizim de itibar verin. Respublikamızın mektepteki halatı uyanış için
Hangisi tuzgandı? Şuan ettim. Şuncaylı beni isterdim ben. Bu şey vasıta gittim ama bu küçüğümüzde bir şuan iki yendi. Bukhara'dan tayarlandı. Bukhara'dan bir sakı, bir şey değil. Bukhara'dan iki yendi. Bukhara'dan, akbol kanada mektepler edilmesin. Bu şekilde bu ziyem, misal için uzun diken mektepte kesimde, misal için şerayet edilmiş mümkün. Manna sırası, yani vasıta 10 tasını çatırıyordu da, 10 tası uzlarının mektepine kalatıdı. Yani 10 tası mutlu bir ayet denk yani. Bu şeyler edilmiyordu. Yani şu çocuk bir misal mı yani bu makineler diye kalattı. Bunlar diye yani işkemesi, cahil kullanandı. Ve onlar diye bu şekilde kanalı yoruşunu kullanandı. Bu ise kanalın da bunu havayı zorluyor diye yaptı da. İtirazım var. İki yıl. Sağ ol, cevap verirsin de. Onlar kendi misal kılıcı ortada, sağ ol, olmadı. Bir olsa. Yani bunu başı kuşlarına gelip çıktı. Kendi misal kılıcı gel. Video özgü bunu mu olsun? Kendi misal kılıcı gel. Kendi misal kılıcı gel. Kendi misal kılıcı gel. Zaten muammalarını uzun yaşlı. Kaysi tamamında muammalı yanındaki bu şanasını kılıcı gel. Ama kendisi bu arada. Ama arkadaşlar bunu mu görüşürüz diye kendisi? Tabii istat bu işe. Maktabın ahvalı doğrusu, podcast'ı da taktım, kıyamdım, o genel durumda. Takiplere bakacağım. Bana paksalik maktabı doğrusu da kıyamdım. Bu kısımda özel adımızda da sormanın, Allah'ta da çok... Kaçın çıktı, sanasın neyse. Sanasın, sanasın. Türkiye taktım, kıyamdım, bunun okudum, sattım. Ya, bravo, zeyt bir değil mi? Çok çıktı. Bir yakında çıkardın, anahtar oldu. Yakında çıkmadım. 2019 yılında çıktım. Aksa mektebilerden sanmasını yokatır, filialarını yokatır. Olup, zamanla mektep kuruşmayacak, zamanla alakalı. Zamanla alakalı kursatı mı yıkmasın? Zamanla alakalı kursatı mı yıkmasın? Su, kagerle, gözlere kadar verirsem ama olup olsa şimdi ondan. Ağzı ekipmanın koluna gidelim, bizim bunun sanmasını çalışmayı kaybetmemek. Neyse. Yok, manalı koluna yok ya. Siz sabah izledim, biz size boşu soru yok izledim. Boşu soru yok izledim, boşu soru yok izledim. Pastel olduğu için o asosyal asosyal diyebiliriz. Siz bir vasıta etken oradan geldik bir vasıta. Bize ki asosyal değil. Ondan oradan geldik bir vasıta. Şu 99'u 45. yaşta da düşün. Siz alınlar bilen meşgiz mi? Ben yani bütün mantısını yapacağım. Fanlar arabası da. Siz sağlar mı dedi yapmış? Alınlarınız bu fanlar yapmayası bu. Bu alakalı nasıl? Turmaksızı yok. Turmaksızı yok. Turmaksızı yok. Turmaksızı yok. Canım bazıları gene sorunlar edin. Engel yok. Bizler bir 5 varlıktan yukarı tavar dizimiz oldu. Bu, biz koyarken işi çekerisi bu. Bu yerde kilitlenmeyen faktör boyunca sabah cevap kurup kurulma kurma hakkınızı bir kızmayı şu hale yapacağız. Hakikaten böyle, abone ol, tutuyor kızın yanında, seni şu derecede tutuyor kızı, uzun soruş bir günler verilsin, tutuyor kızın geldiğini ispatlanmasa, bir yolu yürüyüş ve tüzer böyle. Tutuyor kızın Masa
kaldı. Yine takviye başladı. Yine böyle gitti sağladı. Sur, bolda yine bir maçtı. Gitti sağladı orası. Asker çektim öyle gitti yine. Tomat sizde... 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 Bana orada düzen yok. Fikirler burada ne yaptı? Lekin kalması asosan... Nozor yer asosan fikirlerine... Herkese bakmak için. Ötken sefer yığılıştı ama birinci sur meclisimizde çıkışından keyin odam boshqa choqolatga tushib qoldi. Buni mana hozir do'stlik tomonidan berilayotgan barcha dalillar, ko'rsatilayotgan, aytilayotgan ko'rsatuvlar emotsiya oqibatida, emotsiya natijasida berilganligi sababli sizdan inobatga olmasligi so'raladi. Lekin emotsiya natijasida gapirilgan gaplar huquqiy jihatdan inobatga olinmaydigan bo'lsa videoni ko'rishimiz mumkin, do'stlik ko'rsatilayotgan 100% emotsiya deb. Bunun için ne mevcut edebiliriz ki bu olsun? Şu kalıkları yine bak, bu işi sorayım mı? İltimosimiz borki, mana shu sizga taqdim qilingan hujjatlar bo'yicha vazir ustidan vazirlar mahkamasi sinov tekshiruvi o'tkazishini iltimos qilaman va bizning guvohlarimizni ishsizlik bo'lsa. Xo'p, guvohlik masalasida qaysi farq bo'yicha guvohlik bor? Ya'ni bular hozir assotsiatsiya tizimi, korrupsiya masalalari ko'p, ya'ni shu tizimlarni o'rganib, guvohlar sinov tekshiruvi to'g'risida gap aytamiz. Jizzaxdagi ta'lim tizimi masalasi bo'yicha va korrupsiya masalalari bo'yicha va keyin ikkinchilari bular faktlar o'zlarining tizimlariga qoldilar. Xo'p, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240 moddalariga asosan jinoiy javobgarlikka tortilish haqida ogohlantiradi. Shu to'g'risida sudga qasam qilish to'g'risida imzo qo'yib berishingiz mumkin. Familiyangiz? Husanova Komila Komiljonova. Tug'ilgan yilingiz? 1982 yil, 29 yil. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? Xorij. Yashash joyingiz? Yashash joyim Parkent tumani, So'qoq qishloq. İş joyingiz? Yo'q. Marhamat, sudga nima guvohlik berishga keldingiz? Husanova Komila Komiljonova, Yashnobod tumanida 282 maktabda 8 yildan beri, 2013 yildan beri hozirgi kungacha ish yuritib kelmoqdaman. Yashnobod tumanida maktabida texnologiya fanlari
to'g'ridorligiga tavsiya qilaman. Mana guvohlik berishimdan maqsad bizni maktabimizda ta'lim tizimimizdan chiqqanligi nimasi? Munosabatan o'tirmoqchiman. Bizda ham maktabimizda ko'p muammolar, korrupsiya. Yo'q, hozir biz sizni muammoingiz emas, mana shu holat bo'yicha nima uchun bugun sudga guvohlik berish uchun keldingiz? Aniq javob bering. Nima holat yuzasidan? Shu ta'lim qaysi ishda qatnashishga keldingiz? O'zingizda bir nimangiz bormi, fikringiz? Yo'q, ta'lim bo'ladi. Yo'q, korrupsiya masalasida savollarimiz bor. Korrupsiya ta'limga nisbatan korrupsiya bo'lib turibdi. Endi sud savoliga javob bersin. Savol bersak, savol-javob belgilanib ketsak yaxshi bo'ladi. Sizga bir savol. Siz ishlayotgan 1282 sonli maktabda siz aytayotgan korrupsion tizimli ravishda amalga oshiriladimi yoki holatdan chiqmoqda o'zi bormi shu holat sizlarda? Bizda bor bu holat. Bu holat bo'lganligi munosabati bilan biz 11 ta tashkilotga murojaat qildik. Xo'p. 12 ta nima o'qituvchilar, lekin biz xalq ta'limigacha chiqdik. Sherzod Shermatov o'zigacha bordik. 11 ta tashkilotdan biz natija ololmadik. Endi nima bo'ldi? Pandemiya munosabati bilan yopildi deyishdi. Orada yana pandemiya nima bo'ldi? Cho'zildi. Bizda hozir jinoiy ish qo'zg'atilgan. 167-chi moddaning 3-chi bandi qismi bilan. Lekin shu paytgacha bizda ta'lim, xalq ta'lim vazirligi biror marta xabar olgani yo'q. Biz borib murojaat qilamiz. Ko'ramiz yana orqaga qaytarishdi. Ko'ramiz yana orqaga qaytarishdi. Xalq ta'limi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan sizlarga biror bir amaliy yordam berish, malaka oshirish yoki sizlarga mukofot pullari berish, biror bir baholash tizimlari belgilanganmi? Belgilangan bo'lsa, qay darajada amaliyotda qo'llanilyapti? Bizda siz aytgandek xalq ta'limida belgilangan vazifalar, lekin ular amalda mana guruhga bo'lib bo'lgan, men bizning maktab rahbari guruhga tuzilganda keyin bizda nima deydi? Ma'naviyatchimiz, shaxsan o'zimizda ishlaydigan ma'naviyatchimiz pedagogik sohasini bitirib kelmagan. U boshqa sohani bitirib ketib turib, nimada ishlaydi? Ma'naviyatchi bo'lib ishlaydi. Xo'p. Siz ishlayotgan maktab yong'in xavfsizligi qoidalariga to'liq javob beradimi? Talablarga to'liq javob beradimi? Yoki bu holat yuzasidan ham sizlar maktabda ham yong'in xavfsizlik xodimlari tomonidan tekshiruvlar o'tkazilib, jarima qo'llash holatlari bo'ldimi? Bizda lekin yong'in xavfsizligi qoidalariga shu paytgacha nima javob berilmadi? Javob beriladi. Siz mana hozir o'zingizni ko'rgazmaysizlar, hurmatli ustozlar, savol javob boshladik. Biroz bu oxiriga yetkazib olsak. So'rovni tugatmasdan turib, iltimos. Mana siz hozir o'z ko'rgazmangizda korrupsiya degan so'zni ishlatib, bu holat borligi yuzasidan o'zingizni munosabatingizni bildirdingiz. Siz bu korrupsiya tizimi nimalarda ko'rdingiz? Nimalarda o'zingiz sanab topdingiz? Masalan, bizning o'qituvchilarda asosan remont payida bo'lib o'tdi. Bo'lib o'tgandan keyin shaxsan o'zimni farzandim 5-sinfda o'qib turib, 500 ming so'mdan partala sotildi bizga. Bola bo'ldi, o'tirib dars o'tdi. Holda stulga o'tirib olib yozdi bora. Bu narsa bo'yicha ham men yozib, nima qilib o'z shaxsan Shermatov o'zigacha ham chiqdim. Xalq ko'riladi deydi. Undan tashqari o'qituvchilardan oddiy tablichka uchun remont qilingan maktabga 40 ming so'mdan pul yig'imlari bo'ladi. Majburiy mehnat, majburiy pul yig'ildi. Bundan ham tashqari o'quvchilarimizni biz nimaga yozgi ta'tilda nima supurishga deb chaqirtirib 20 ming so'mdan 2 ming so'mdan har bitta o'quvchi boshiga pul yig'ildi. U ham majburiy. Direktorimiz men olib borib, shaxsan o'zim olib borib bera olmasam, Parkentga ketganman, qishloqdaman, telefon qilib olib kelib ber. Bo'lmasa o'quvchilaringdan o'zing kelgan yig'ib olasan, yoningdan to'la deb o'zimdan ham yonimdan to'latdi. Xo'p, direktorimiz sizdan har bitta o'quvchi boshiga 2 ming so'mdan pul olgan ekan. Bu holatlar, ya'ni pul yig'ish holatlari bo'lgan ekan. Bu narsalar bo'yicha pul ketmagan, lekin bu pul yig'ib olindi. Men shaxsan o'zim rayonam muhimini oldigacha borib maslahat so'rasam, ular aytishdiki, har xil gaplar bilan baqir-chaqir qilishdi. Eshitish ham olmadi, borsam. Undan ham tashqari o'zimizni gunoh. Familiyasini ayting, kimga murojaat qildingiz? Otabekka. Rayonamni? Rayonamni. Otabekka murojaat qildim. Undan tashqari Avaz aka o'ziga ham chiqdim gunohga. Borsam, men hali eshikdan kirmasimda, bular guruh qilib olganda, haqiqatni gapirayotgan o'qituvchilarga bosim ham o'tkazildi.
haqiqatni aytganligim uchun borishim bilan siz palonchi hibsmada o'tsiz, hali o'zim tanishtirmayman, men ularni birinchi marta ko'rib turman. Lekin ular menga siz palonchi hibsmada o'tsiz, o'zingiz haqiqatni nima qiling, men maktabni nimasini tanishtirsam, nechta metod bor. Siz oldin metodlarni da tanishtiring degan. Men aytdim, metodlar juda ko'p. Qaysi metoddan foydalanasiz degan savollarni berdim. Men metodlarni ularga keltirib, hamma metodlarni tushuntirib berdim. Mana siz ijtimoiy tarmoqlar orqali qobil do'stlikni hozirgi kunda xalq ta'limi tizimiga nisbatan munosabatini eshitgansiz. Eshitganman. Shu korrupsiya haqida gapirgan holatlari, keyin majburiy mehnat haqida gapirgan holatlari, mana partadagi maktablarga ta'minlanganlik boshqa holatlar yuzasidan gapirgan gaplarni siz haqiqat deb bilasizmi yoki uydirmami? Yo'q, haqiqat. Haqiqatda shu holatlar hozirgi kunda xalq ta'limi tizimida bormi yo'qmi? Bor. Siz xodimisiz, ichida yuribsiz. Bor, bor, bor. Shuning uchun mana men vijdonim qiynalganligi uchun o'g'lim o'zim 3ta farzandim o'zim ishlagan maktabda o'qiganligi uchun, ta'lim olganligi uchun men bu narsaga ko'z yumib keta olmayman. Xo'p, boshqa savol. Savolingiz bormi, tamom. Savolim bor. Mana hozir siz bildirgan fikrlaringiz bo'yicha maktabda muhit yomon. Bu xalq ta'limi vazirligini maktab direktori yoki rahbariyatini rol o'ynaydi. Menimcha xalq ta'limi bo'limining loyihasizligi deb o'ylayman. Bunga xalq ta'limi vazirligi yoki boshqarma tomonidan sizga aytmoqchimanki, men bilishimcha mana shu paytgacha mana 2019-yildan beri mart oyidan beri 11 ta tashkilotga yozib kelgan bo'lsam, men buni mana nima deydi, spochka deb tushundim. Hamma bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lib ketgan ekan. Masalan, remont masalasi, hokimiyat, rayona, buni xalq ta'limi eng oxirgi nimada turadi, birinchi o'rinda turar ekan. Bularni men gaplashib orasiga borib, hamma bilan gaplashib chiqdim. Sho'marovga oldigacha kirdim. O'zim 3 marta kirdim Sho'marovga. Shermatov bilan 1 marta ko'rishmoqchi bo'lib qoldim, yuzma-yuz gaplashdim. Hozir men ketyapman, qatkadir, mana majlisim bor, bu gaplasha olmadi. Nima ma'lumotingiz bo'lsa, Sho'marovga topshiring dedi. Lekin biron marta meni chaqirtirib yoki men xatimga nima javob qoniqarli javob kelmadi, lekin xabarim bo'lmadi. Xatimga javob bo'lgan? Xatimga javob ko'rilib o'tilgan javob kelgan, lekin kelib biron marta men o'ziga ham yozdim, mana nimalarga iltimos xalq ta'limi vazirligiga, bizani maktabimiz Yashnobod tumanida narkotikalargacha chiqib ketdi, bizada bekitishni hojat yo'q, endi shaffoflik bo'lsin, bu narsalargacha men chiqdim-da. Yomon xavfsizligini, xalq ta'limi tizimidagi korrupsiyaga nima aloqasi bor? Yomon xavfsizligi bo'yicha tekshiruv. Yomon xavfsizligi bo'lganmi sizlarga? Savollaringizni e'tirof bildirganman, shu bo'lmaslik so'raganlar bilan bu narsani ta'kidlash iloji bo'lmadi. Yomon xavfsizligi bo'yicha xalq ta'limi tizimidagi korrupsiya holati sifatida bizga qabul qildi-da, guvohi ko'rsatmalarga. Chunki guvoh korrupsiya holati bo'yicha bizga ko'rsatma beribdi. Yomon xavfsizligi bo'yicha xavfsizlikni chetlab o'tsak, qatqo'shib maktabdagi. Yomon xavfsizligi bo'yicha korrupsiya deb aytmayman. Korrupsiya mana bular aytayotgan yomon xavfsizligi deganiga talabga javob beradimi deganiga men aytmayman, lekin bizada yomon xavfsizligiga talabga javob bermas edi. Sababi bizada zdaniyamiz katta maktab. Rus o'zbek maktab bo'lganligi uchun 2000 tadan oshiq bolamiz bor. Rus o'zbek. Bizada mana yomon xavfsizlik siz aytayotgan narsa men tushunishim bo'yicha masalan, pajar bo'lib qolsa, xod bo'lish kerak. Chiqish xodlari, mayli zerlar, davlatlar. Birinchidan, prezidentga kirmasligini yana bir marta ta'kidlamoqchiman. Bu guvoh ko'rsatmalarini shuning uchun ko'rinishi qismida inobatga olmasligingizni so'rayman. Endi yana bitta savolim bor. Hozir jinoiy ish bo'yicha 17-chi modda bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Qaysi holat bo'yicha? Shu bizada ko'pining miqdorda pul o'zlashtirishi rahbari nima bo'yicha ekan, shu narkotikka aralashgan o'rta mavzu bizda juda katta bo'lib yoshilgan. Buni inisiator kim bo'lgan? Arizani kim bergan? Sizlar tomonidan. Arizani man hozir bo'lmadi. Savolingiz bormi yana? Hozir mana 4000 so'mdan hamda 500 ming so'mdan yig'ilganligi to'g'risida ma'lumot bildirdingiz. Mana hozir bevosita siz murojaat qildingizmi mana shu narsani majburiy to'lovlarni bizga mablag'ga. Kimga murojaat qildingiz? Qachon murojaat qildingiz? Mana mehnatdan ham bizga kimdir. Mana sudya bu ishda sudimizdan tashqari masalalar deb savol beryapti. Guvoh kelganda men guvoh so'rab qolayman, ruxsat bersangiz oxirigacha javob bersinlar.
siz konkretni savolingiz. Men konkret savol berdim. So'roq qilyapti, savol bermayapti bu kishi. 500 ming so'm nima dedingiz? 500 ming. Ha, bu savolingizga hop javob berib o'taman. Bizada mehnat nimasi ham kelib o'tiribdi, qurvan kelib o'tiribdi bu narsa bo'yicha. Tekshiruv bo'yicha hammasini tekshirib chiqdik. Hammasidan kamchilik kelib chiqyapti. Lekin bu narsaga men ko'z yumolmayman. 150 ta o'qituvchi haqiqatdan ham shu narsani oldi deb turibdi. Agar xohlasangiz, men taqdim qilaman sizga. Boshqa savolim yo'q. Savolingiz bormi, hurmatli prokuror? Ha, oldi berdi degandan keyin bu korrupsiyaga bog'liq narsa bo'lganda bu narsalarni to'xtatish kerak edi. Mana bular shuni tasdiqlash uchun bu guvohni taklif qilaman. Sizni kim taklif qildi bu yerga? Men hech kim taklif qilmadim, men o'zim keldim. Qayerdan bildingiz bu yerda sud bo'ldi? Bo'lganini aytgan taklif bilan kelgansiz. To'g'ri. Ma'lumotingiz olingiz. Qaysi Texnologiya. Siz o'zingizni safoyingiz bo'yicha dastlayapsiz. Mana hozir 500 mingdan farq uchun berdingizmi eshitdim? Mana men bermaganman. Yo'q, kim berdi? Har bitta sinf rahbarlari bilan. Berildimi shu? Berilgan. O'sha bo'yicha biror chora ko'rishdi? Yo'q. Ha? Yo'q. Kimga berdi? Direktorga. Direktorga topdi. Nima bo'ldi keyin? Partamni hali remont tugamasdan burun boshqa maktablardan olib kelganligi ham aniqlandi bu narsani. O'sha gapingiz tasdiqlanmasa ham mumkin, tasdiqlanmadi. Bu narsani hozir gapiryapsiz-da, sudga shuni so'kagan deyapsiz-da. Bu tasdiqlanishi mumkin. Biz borib, uni tasdiqiga mana nima qilib borib yetib keldik. Tasdiqlandi, rayonimizga ham hayron qoldi bu narsa bo'yicha. Bizada bunaqa bo'lishi mumkin emas. Ikkinchi etapda remont ketyapti, hali remont tugamasdan burun bizaga parta sotilyapti. Hali remont tugamagan maktabda. Bizada ikkinchi etap remont ketyapti. Lekin ungacha sentyabrga eskilarni olib kirmasdan pulni oldindan bo'yicha savol iltimos. Korrupsiya degani aloqasi bormi? Xo'p. Sud bitta guvohni ko'rgazmasi bilan kifoyalanadi. Hozirgi sudga taqdim qilingan hujjatlar bilan tanishib, o'rganish uchun sud tanaffusi e'lon qiladi. Da'vogar sizning huquqingiz bor, ishga taqdim qilingan hujjatlar bilan tanishishga yozma ravishda murojaat qilishingiz mumkin. Shunday qilib, tomonlarning ko'rsatmalari, guvohlarning fikrlari eshitildi va sud ishida tanaffus e'lon qilindi. Sud jarayonlari joriy yilning 23-sentyabr kuni soat 16:00 da davom ettirilishi ma'lum qilindi. Biz jarayon tugagach, Xalq ta'limi vazirligining ishonchli vakili, huquqshunos Xurshid Asrorovdan bugungi sud jarayonlari yuzasidan fikr, mulohaza va munosabat so'radik. Ammo u hozircha bu borada fikr bildirmaslikni ma'lum qildi. Shundan so'ng biz sudga javobgar tomon sifatida jalb qilingan Qobil Do'stovga mikrofon tutdik. Birinchi o'zingizni xulosangizni ayting hozirgi suddan. Xo'p, hozirgi suddan sud yomon o'tmayapti, protsess yaxshi davom etyapti va bizga faktlarni, hujjatlarni, ya'ni ta'lim tizimiga taalluqli, ya'ni o'qituvchilarimizning boshidagi ya'ni shunaqa adolatsizliklar, o'qituvchilarni majburiy mehnatga jalb qilish va shunga o'xshash har xil yig'imlar, o'shalar bo'yicha biz faktlarimizni taqdim etdik. Xudo xolasa o'ylayman, O'zbekistonda qonun ustuvor va adolatli sudyamiz hukm chiqarib beradilar deb o'ylayman. Sizga savol, xalq ta'lim yuristini qanchalik hozir bu yerda argumentlar keltira oldi deb o'ylaysiz? Xalq ta'limi vakili hech qanaqa argument keltira olmadi, faqat ularni bitta talabi shuki, men raddiya berishim kerak. Faqat shu narsaga to'xtab turibdi. Va nimaga asoslanib berishim, men to'g'risini aytsam, men tushunmayman. Chunki vaziyat haqiqatdan fakt boshqada, meni raddiya berishimga ular talab qilishi umuman boshqa narsani so'rashyapti mendan. O'shaning uchun men xalqimga, vijdonimga, iymonimga hech qachon xiyonat qila olmayman va buni men keskin rad qilaman bunaqa raddiya berishni. Ularning da'volari umuman asossiz. Buni sud qatnashchilari, hattoki sudya, hurmatli prokurorimiz ko'rib turibdilar. O'ylaymanki, bu vaziyat yuzasidan xolis o'zligini baholarini berishsa kerak deb o'ylayman. Agar mabodo sudda yutqizadigan bo'lsangiz,
mabodo da endi bo'lishi mumkin-ku har narsa. Bo'ladi, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qayta murojaat qilish huquqingiz bor albatta. Albatta, buni xalqaro sudlargacha ko'tarish imkoniyatimiz bor va bu narsani oxirigacha yetkazamiz yoki ta'lim sohasi islohot bo'ladi yoki mas'ullar, hattoki vazir ham iste'fo berish vaqti keldi deb o'ylayman. Sud adolatli o'tishiga qanchalik ishonamiz? Sud adolatli o'tishiga hozir juda o'rinli savol berdingiz, chunki butun xalq, hattoki chet davlatlar ham bu ta'lim tizimiga bilan yuzaga kelgan bu ziddiyat, ya'ni bu holat yuzasidan nima deydi? E'tibor berib turibdi. O'ylaymanki, mana shu sudni qanchalik adolatli qaror topishi bu butun o'zbeklarni, butun millatimizni, davlatimizni, hattoki chet davlatlardagi o'zini imijini oshirishiga yoki imijiga salbiy ta'sir ko'rsatishiga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Bu qaror o'zi qanday bo'lish kerak agar xuddi siz aytgandek masala bo'lsa? Buni xalqim tarafda turib gapiraman. Xalqim bilib turibdi, ya'ni biz nima deydi, ko'rsatadigan faktlar bular hammasi asossiz emas, hammasi asosli. Shuni hisobga olib sudyamiz. O'ylaymanki, g'alaba biz taraf. Demak, bitta gap bilan sudga ishonyapman deb ayta olasiz. Albatta, chunki qonun ustuvor, prezidentimiz sudlar mustaqilligini uchun mana kurashyaptilar, tashabbus qilyaptilar va boshqa jamoatchiligimiz sudlar adolatli, mustahkam bir hokimiyatga aylanishi uchun sa'y harakat qilyaptilar. O'ylaymanki, mana shu sud O'zbekistonda sud hokimiyatini naqadar mustaqilligini bir ko'rinishi bo'ladi deb o'ylayman va bunga jamoatchilik o'zini fikrlarini bildirib qoladi deb o'ylayman. O'z navbatida sudda Qobil Do'stovga advokatlik qilayotgan Umid Davletovning ham bugungi sud jarayonlari yuzasidan fikrlari bilan qiziqdi. Nima deb o'ylaysiz, vazir Shermatov o'zi kelish kerakmi yo'qmi? Albatta, da'vogar sifatida sud majlisiga kelib, mana shu Qobil Do'stovga chiqishlari natijasida ularni qay darajada shaniga, ishchilik obro'yiga putur yetkazilganlik holati bo'yicha kelib sud majlisiga aniq o'zini fikrlarini bildirib, kerak bo'lsa da'vo talablarini o'zgartirib munosabat bildirish kerak edi. Vazirlik tomonidan berilyapti sudga uni vakili ishtirok etishi qanchalik qonuniydi? Qonuniy. Agarda vazirlik nomidan beriladigan bo'lsa, vazirlikka ishonchli vakili sifatida ishonchnoma asosida qatnashib, uni qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilishi haqli. Hozir sud jarayonlari qanchalik darajada adil o'tyaptimi? Qanaqa baholaysiz? Endi sud hozircha munosabatim ijobiy. Har qanday sud davrida munosabat bildirishga, shuningdek, o'zimizni qiziqtirgan savollarga javob olishimizga sharoit yaratib berilyapti. Sud protsessini olib borilishiga hech qanaqa e'tirozimiz yo'q hozircha. Da'vogarlarni da'volari. Endi da'vogarimiz asosan da'vo talablarida raddiyani talab qilganlar, lekin qonunchiligimizga asosan bu to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Oliy sud plenum qarori bor hamda 100-moddani asos qilib keltiryaptilar. Bu yerda ularga yetkazilgan o'sha ishchilik obro'yiga yetkazilgan putur qay daraja deydi. Bu o'zini nimalarda aksini topdi. Bu holatlarni sudda isbotlab berish kerak edi. Men afsuski, da'vogar tarafimiz bu holat bo'yicha faqatgina biz hamma holatni da'vo rezamizda ko'rsatganmiz. 100-moddaga asosan raddiya belgilab berishingizni so'raymiz degan so'zlar bilan chegaralandilar. Faqatgina 5ta savol bo'yicha murojaat qilindi. Da'vo rezasida 5ta holat ko'rsatilgan. Ularning ichida hatto Qobil Do'stov u bu holatni o'ziga nisbatan tahdid deb ham qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 159-moddasi ham ko'rsatilgan, ya'ni qonun bilan saylov yo'li bilan saylangan, qonun bilan tayinlangan rahbarlari egallab turgan lavozimidan ag'darish, shu kabi holatlar ko'rsatilgan. Da'vo rezasida bu holat yuzasidan Qobil Do'stov buni o'ziga nisbatan tahdid sifatida baholadi. Og'ir ayblov sifatida baholadi. Hozircha sud ishida tanaffus, voqealar rivojini Human News saytida kuzatib boring.